Tomonda запуск bor. Управление pult bor. Kabina bor mana. Kabinaga olamiz. Запуск ni bosamiz. Mana bu yerda zangor chirog'imiz yondi. Ishlash mumkin. Buni bossak o'chadi. Mana uni pultga olsak, uni запуск qilganimiz bilan, mana запуск ni bosyapman. Atani migat qilyapti xolos. Pultdaligi uchun. Pultda bossam mana zangor yondi pultdan boshqaruvligi uchun. Pultdan boshqaraveramiz endi.